Nima qilyapsizlar-ey? Assalomu alaykum. Ammo bitta Umar qarab bormi, Umar? chaqiribdi aka. Urush o'ylayapti turadi aka. Siz ham chaqirib yubordi. Kursi topib qoling deb. Qarib bor o'zimizni. Sims aka salom. Umarni aralashtirmanglar, Umar. Temur aka? Shuni ayting aka, men mana. Mana men bratim men tarafdim. Temur aka. Lupa. Oo. Umarni mendan ko'ra yaxshiroq tanisizlar. Shu necha yillardan beri shu bola gavdasiga ishonib gapiradi, men hayronman-da. Nimaga uni olyapti? Umar? Viziga ishonadi-da bor-ku. Sop qo'yaman deyaptimi? O'zbekistonga kelolmay yuradi o'zi mendan qo'rqib aka, mo Eldor. Urushaman deyapti aka kelsa. Umarni ko'rsiz, Umarni ko'rsiz olmab. Teskari ketasiz toba. Kimchalik viz kattami? O'ta qo'rqimsizlar, uka. Siz emiz gap haligi viz kattada emas, gap haybatda, haybati bor. O'lmay mana, vaqtcha o'lib qolmay, tushunyapsiz aka? G'aybating yo'ri. Odam g'aybatli bo'lishi kerak. Meni oldimga kelganda g'aybatli bo'lishi kerak-ku. Meni oldimga kelganda tiliz aylanmaydi. Hozir anaqa qilib keldim, Umar, suvet problemasi ham yana 200 dollar tiqdim. Men aka birovlar bir ming tiqamanmi deb turibman, telefonimni sotib tiqaman pul yo'qligidan aka, o'yin ichi pro maksim qo'lim turibdi, o'shini sotib yuborib mashinani pulini tiqib yuboraman suvetga. Uni telefonimni sotib turib svetni g'amini qilyapman aka, men ham deyman. Cho'chimang uka, siz g'amini qilgunicha bahor keladi, keyin yilga ketasiz keyin. Birovlar undan olmay qo'yaveray aka. Undan olmay qo'yaveray aka, pul o'zimga qoladi aka, yonimda qoladi. Ha, shuni aytamanda. O'tgan yili yozda aytuvdi. O'tgan yili yozda aytuvdi, akkumulyator qilyapman deb uyga deb. Menmi? Men aytmaganman, Temur aka qol uka degan. Temur aka qol uka degan o'chib. Yozda menga aytuvding, men Moskvada paytim bor-ku, akkumulyator qilyapman aka deb. Yo'q. Temur aka akkumulyator qoldi dedi. Bo'ldi. Sekin.